Salom do'stlar. Psixologlar aytishi bo'yicha biz insonlar boshqalardan yaxshiroqligimizga ishonch hosil qilish uchun oynaga qaraymiz. Lekin normadan har qanday og'ish katta komplekslarga olib kelishi mumkin. Juda katta burun, yana kimlardir boshqa joylari bilan ajralib turadi. Bugungi dasturimizda sizlar bilan ana shunday noodatiy ayollar bilan tanishamiz. Qani bo'lmasam boshladik. Bolalar bu katta baxt. Ammo ular ko'p bo'lsa-chi? Ugandalik Maryam Nabatanzining 44 farzandi bor. Bu bilan Maryam hech qanday rekord qo'ymoqchi emas. U shunchaki bolalarni yaxshi ko'radi va hamma bolasiga birdek mehr beradi. Ba'zi qizlar undan o'rnak olsa arziydi. Agar qizlar tarozida o'zini 300 kg vaznda ko'rsa nima qiladi? Albatta tezda ozish uchun yo'llar qidirishni boshlaydi. Faqat qahramonimiz Monika Rolli emas. U hozir 300 kg'dan oshiq vaznga ega. Yigitining aytishi bo'yicha, ha, adashmadingiz, uning yigiti bor. Monika Guinness rekordlari kitobiga kirish uchun 450 kg vazn to'plash niyatida. U o'ylagan niyatiga yetish uchun har qanday oqsil mahsulotlarni yeyishdan to'xtamaydi. Undan tashqari shu vaznda bu sevishganlarning bir qizi ham bor. Menimcha barcha yigitlar yoqtirgan qizini sochi uzun bo'lishini xohlaydi. 16 yoshlik hindistonlik Nelanshi Patel sochi 170 santimetrga teng. Bu qizni hozirda Indiyski Rapunzel deb chaqirishadi. Ko'rib turganingiz Sara Demyonovich. Bu qiz teleyulduz. Serkovski telekanalda ob-havolarni sharhlaydi. Uning hobbisi professional taekwondo hisoblanadi. Bu esa unga ko'p joyda yordam beradi. Albatta Instagramda ham ko'p obunachilariga ega. Abby va Brittany. Bular siyam egizaklari. Ular bir tanada yashaydi. Ba'zida ovqat masalasida ham tortishib turishadi. Menimcha bularning katta muammosi bir tanada ikki yigitni yoqtirib qolish bo'lsa kerak. Chunki doimo bular birga. Lola Chuil. U Los Angelesda yashaydi. Bu maktab o'quvchisi 8 xil tilda gaplasha oladi. Undan tashqari bu qiz takrorlanmas rang va chiroyga ega. Dana Glodskaya. U 2019-yil 21-mayda ayollar o'rtasida shu holatda turish bo'yicha dunyo rekordini o'rnatgan. Uning rekordi 4 soat va 20 minut bo'lib, bunga erishish uchun ancha tayyorgarlik ko'rganligi aniq. Jalisiya ham takrorlanmas ko'rinishga ega. To'g'ri, bu model Lola Chalik chiroyli emas, lekin uni ustunligi ko'zlarining ajoyib moviy ko'rinishidadir. Bu qiz suv ostida havosiz turish emas, balki yugurish bo'yicha rekord o'rnatgan. Uning rekordi 80 metrga teng bo'lgan. Shuning bilan bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.
Video yoqqan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'ying, fikr va mulohazalaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiring.